金かしがれチェキ屋さん。エスチェンジチェキ屋さん。Yana manam no khisgere chekisla sankim da vergen otsa sa kibata Fak fak kama fak fak kama ma asabam buza Kit ama Kit Kit job Katta kucha kit Kit ama Kit Kit ama ma O kit Ma kittim Sog be Ana o krakatil chalik nas kim qira Shkapka San kittin mi Ha kittim Unaga gapray kon kim Yaxshi ham Dilmurod ketdi. Endi men mevalarni mazza qilib o'zim yeyman. Banan bor, klubnika bor, mango bor. Sen ketmadingmi? Yo'q, qorong'i ko'cha. Xavfli. Sen mazza qilib mevangni yeb bugun uxlaysan-a? Endi ketmaysanmi? Yo'q, menga meva ber. Qanaqa meva yeysan? Eshak miya?